Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi'llezî farada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Bizlerge Ramazan ayı rozasını tutmakını farz kılgan Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Bizlerge Ramazan keçelerini bedar utkazmakını sünnet kılgan Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah subhanahu ve ta'ala'nın dini, İslam, güzel huluklar dini hesaplanadı. İnsaniyatını güzel, ahlaklı buluşka çarlaş için yubarılgan din hesaplanadı. Bu dinle Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge Allah subhanahu ve ta'ala'nın özü Kur'an-ı Kerim'de hitap kılıp Euzu billahi mineşşeytanirracim ve inneke le'ala hulukin azim degen. Yani elbette sen büyük hulktesen. İslam'ın nebisi Muhammed aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim tasdiki bilen büyük hulk egeleri ekerligi ushbu ayette elan kılınmakta. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam özleri hadisli şeriflerden biri de etediler ki اِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ Elbette min keremli ahlaklarını tügel kılıç için yubarırken ben. Yani o zat geçer hem dünyada yakşı ahlaklar bugün, yakşı huluklar bugün, lakin tügel bulmayan. Bizi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insaniyetini güzel huluklarını tüle töküs kılıç için, betamam kılıç için, insaniyetke husnu huluktan yetedigen nimetlerini tügel buluşu için yubarılgan zat ekerliklerini özlerinin hadisleri de ana şunu da bayan kıladılar. Hop, ozu huluk ne mi? Huluk, insandaki bir tabiat bulup, yakşı ya ki yaman buluşu mümkün sıfat hesaplanadı. Kadimden adamlar insanın ahlakı anadan tuğulganı da birge koşulup tuğuladı mı? Ya ki tuğul vagandan keyin hayat devamıda özü o hulktan bu hulktan örnek alıp yakşı hulklik ya ki yaman hulklik bop kaladı mı? Degen savalını ortaya koyup türlüce bahs kılgeller. Bazı taifeler insan balası anadan tuğulganda hulku o bilan koşulup tuğuladı. Keyinçelike hiç nese kalmaydı. Anasından kanday tuğulgan bosa, şunday devam etedi. Tuğulganı da onge yakşı ahlaklar koşulup tuğulgan bosa, yakşı ahlaklı adam boladı. Yaman hulk bulan tuğulgan bosa, yaman hulkli adam boladı, deyişken. Başka bir taifeler bosa, yok. İnsan balası anasından tuğulgan da musaffa ravuşta tuğuladı. Keyinçelik hayatı devamıda organış, talim alış, maşk kılış, ibrat alış gibi vasıtalar arkalı güzel hulkli buladı ya ki yaman hulkli buladı deyişken. Bizi dinimiz talimatı boyunca ise o şu evvelki iki ayetilgen gap ham doğrumaz. Bizi dinimiz talimatı boyunca insan ata anadan tuğulup bu dünyanın yüzünü körgende atasından, anasından onların bazı hulukları ötedi. İrsiyet arkalı. Anaşırları bilen tuğuladı. Keyinçeli katta buluş devamı da terbiyenin tesiri astı da
yaxshi tarbiyalansa, yaxshi xulqlari rivojlanib, mukammal bo'lib, yaxshi axloqli odam bo'ladi. Tarbiyasiz qolsa va axloqsiz tarbiya olgan bo'lsa, asta-sekin shu axloqsizlik taraflari kuchayib, axloqlilik taraflari susayib, axloqsiz odamga aylanib qoladi, deyiladi. İmam G'azali o'sha avvalgi davrdan tortishib aytadilarki, sizlar bir nazar solib qaranglar dunyoga. Odamlar otni o'rgatishadi. Otni o'sha o'zi xohlagan narsaga o'rgatishadi. Qana qilib odamni o'rgatish mumkin emas. Shuning uchun axloqqa alohida e'tibor berishimiz kerak, deydilar. Ana ruhiy tarbiya mashoyixlari asosan shu dinni axloq tarafiga e'tibor beradigan zotlar hisoblanadi. Axloqni go'zalini targ'ibot qilib, yomon axloqlardan mu'min musulmonlarni qaytarish bilan shug'ullanishadi. Ana shuni oqibatida mu'min musulmonlar asta-sekin yaxshi xulqlarini ko'paytirib borib, yomon xulqlarini ozaytirib, yo'qotib borib, husnul xulqli go'zal insonlarga aylanadilar. Mana shu haqiqatlar, mu'min musulmonlarni doim yodida bo'lishi kerak. Yaxshi axloq tomon yurib, yomonlaridan chetlanish payidan bo'lmoqliklari kerak. Buning uchun Qur'onda, sunnatda, ya'ni Rasululloh alayhissalotu vasallamning hadislarida va shariatda shu husni xulqqa chorlovchi, yomon xulqlardan qaytarib odamlarni to'g'ri yo'lga soluvchi ko'pgina oyat, hadis, ta'limotlar kelgan. Shularni hammasini o'rganib chiqib, ulamolarimiz aytadiki, mu'min musulmon banda uchun yaxshi xulq hosil qilish uchun urinish, xulqini go'zallashtirish uchun urinish farzdir. Farz. Namoz, roza, zakot farz bo'lgani kabi yaxshi axloqli bo'lish, go'zal xulqli bo'lishga urinish, shu narsalarni o'rganish, yomonidan chetlanish hammasi har bir mu'min va mu'minaga farz amal hisoblanadi. Mana shuni qilmog'i kerak. Xo'p, go'zal xulq insonning ziynati hisoblanadi. Doimo shu go'zal xulqni orqasidan paydan bo'lib yurmoq musulmonning vazifasi ekanligi aytildi. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, odam bolasi go'zal xulqi bilan kechalari bedor bo'lgan, kunduzlari roza tutganlarning martabasiga erishishi mumkin. Mana hozir kunduzi roza tutyapmiz. Ajr savob olish, Allohning roziligini topish, Allohga qurbat hosil qilish ma'nosida. Kechurunga kelib, taroveh namozida xatmi Qur'on qilyapmiz. Bundan ham maqsad nima? Allohning roziligini topish, savobni ko'proq ishlash, Allohga yaqinroq qurbat hosil qilgan bandalaridan bo'lish. Shu roza va nima namoz ibodatlari, insonni bedor bo'lib o'qilgan namozlari shunday Allohga yaqinlashtiradigan bo'lsa, inson o'sha go'zal xulqi bilan ham yaqinlashishi mumkin ekan. Odamlar bilan shirin muomala qilib, go'zal axloqda bo'lib, yomonidan chetda turib boraversa, ana insonni fazilati oshadi, ajri, savobi ko'paytiriladi va Allohga qurbat hosil qilish imkoniyati kengayadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, tabassumuka fi vajhi akhika sadaqatun. Birodaringni yuziga kulib boqishing, tabassum bilan boqishing ham sadaqadir. Ana ko'rganda tumtaymasdan, qovoq solmasdan, teskari qarab ketmasdan qarshisida turgan birodariga tabassum bilan qarab qo'ysa, o'sha odamni yuragi yorishib, u ham tabassum qiladi. Ana bir mu'minni qalbiga surur kiritganligi uchun tabassumi sadaqani o'rnida yozilib, ajri savobi ko'payadi. Alhamdulillah, ulamolarimiz shu Qur'oni Karimdagi Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadislerindeki ahlakka ait barcha ayet ve hadislerini o'rganib, dünyanın ahlak babıdaki kitaplarını tolgozib tashlashganlar.
Her bir hulkunu alohida o'rganib, mana shu hulkunu hosil qilish uchun nima qilish kerak? Yomon hulklarni alohida o'rganib, bulardan qutulishni yo'li qayoqda? Qana qilib qutuladi bundan? Kabi savollarga javoblar izlashgan. Ana o'sha, demak, kitoblardan o'qib, o'rganib, o'zimizni, demak, go'zal hulklarimizni ko'paytirib, borlarini yana rivojlantirib, mustahkamlab borishimiz, yomon hulklarni asta-sekin muolajasini qilib, yo'q qilishga harakat qilishimiz kerak. Yaqin yillarda bir guruh ulamolar to'planib, Nazratun Na'im fi Axloqi Nabiyil Karim degan katta ensiklopediya qilishdi. Katta hajmdagi 10 jildlik kitob. Bu Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning axloqlarini, demak, majmuasi hisoblanadi. Shunda Qur'onda kelgan, hadisda kelgan, islom ta'limotida kelgan yaxshi yomon axloqlarni hammasini jamlaganlar. Yomon axloqlar 161 ta ekan. Yaxshilari 200 nechta? 200 dan ko'p, 7 tami, 8 tami shunaqa. Ana o'shularni hammasini olib qator qilib har birini sanab chiqqan. Misol uchun sabr nima? Lug'atdagi ma'nosi nima? Ulamolar uni qanday ta'rif qilishadi? Sabr haqida nechta oyat kelsa hammasini yozishgan. Sabr haqidagi hadislarni yozishgan. Keyin sabrni qanday hosil qiladi? Uni yozishgan. Undan keyin sabrni insonga beradigan foydalari qilib juda katta bir, demak, ensiklopediya bo'lgan. Katta bir axloqlarni ensiklopediyasiga aylangan. Mana shu narsalarni, demak, asta-sekin o'rganib boraversak yaxshi bo'ladi. Yomon axloqlarni ham shunaqa muolajasini qilishgan. Yolg'onchilik, kazzoblik, chaqimchilik yoki shunga o'xshagan, mana olaylik, g'ibat kabi yomon xulqlarni ham haliqa ta'riflashib boshqa qilgan. Misol uchun g'ibatni lug'atdagi ma'nosi o'zi yo'q odamni gapirish. Ya'ni g'oyibdagi kishini gapirish g'ibat deyiladi. Shar'iy ta'rifi o'zi yo'q odamni orqasidan yomonlash g'ibat deyiladi deydi. G'ibatni ta'rifini Rasuli Akram alayhissalotu vasallamni bir buyuk hadislardan to'liq kelganligini ko'ramiz. Odamlar Rasuli Akram alayhissalotu vasallamni huzurlariga kelib so'rashdi. Ya Allohning rasuli, g'ibat nima? Deyishdi. Shunda o'z zoti va barakot aytdilarki, g'ibat o'z birodaringni uni orqasidan yo'g'ida yomonlashing. U yomon ko'rgan narsa bilan eslashing dedilar. Haligi odam yana so'radi, o'sha men zikr qilgan narsa birodarimda bo'lsa-chi? Ana o'sha bir yomonlovdim, yomonlik o'sha birodarimda bo'lsa-chi? Dedi. O'sha birodaringda bor narsani yo'g'ida gapirishing g'ibat bo'ladi. Borini gapirishing g'ibat bo'ladi. Xudo ko'rsatmasin, agar yo'g'ini gapirsang, u tuhmat bo'ladi dedilar. Ana bir odamni o'zi yo'g'ida yomon sifati bor, bor sifati shu odam yomon, mana shunda yomoni bor deb gapirsa, bu g'ibat bo'lar ekan. O'sha odamda yo'q sifatni bor deb gapirsa, bu tuhmat bo'ladi, bu juda katta gunoh bo'ladi endi. Ana Rasul akram alayhi xuddi shunaqa qilib haligi ulamolarimiz o'rgatishgan. Ta'riflashgan, g'ibat nima desa, hozir biz o'rganib qolganmiz, g'ibat emas sifati deb gapirilaveradi. Lekin o'sha g'ibat emas sifatini gapirish g'ibat ekan o'zi. Ha? G'ibat qilib yo'q narsani to'qsak, unda u odamga bo'xton to'qigan bo'lamiz ekan, bu g'ibatdan ham katta gunoh bo'ladi. Ana endi o'sha g'ibatdan qana qilib qutuladi desa, ulamolarimiz aytadiki, avvalo aqidasini mustahkamlaydi, Alloh ko'rib, bilib, hisob kitobini qilib turganini doim yodida tutadi. Shunda qachonki g'ibat qilgisi kelsa, Alloh ko'rib turibdi degan o'zidagi tushuncha ishga tushadida, uni qo'y g'ibat qilma deb to'sadi. G'ibat qilib qo'ygan bo'lsa-chi, g'ibat qilib qo'ygan bo'lsa, tavba qiladi. Tavba qilib, afsus nadomat chekadi, ikkinchi shu g'ibatni qilmaydi.
Agar o'shini g'iybatini g'iybat qilingan odam eshitsa, deydi ulamolar. G'iybat qayerda g'iybat qilgan bo'lsa, o'sha yerda yana borib, qaytib borib, o'sha majlisga kirib, men sizlarga falonchini g'iybatini qildim, aslida u odam yaxshi ekan deb uni maqtab keladi. Tavbasini ichiga shu ham qo'shiladi. Ana bu odamni o'zidan nima uzr so'raydi. Bu odamga yetib bormagan bo'lsa, hamma yog'ini qiladi-da, Allohga istig'for aytib, gunohini kechirishini so'raydi. İkinci marta g'iybat qilmaydi. Mana shu tarzda oson yo'l bilan hammamiz o'zimizni yomon hislatlarimizni ro'yxatini qilib olsak-da, sekin-sekin mana shularni muolajasini qilaversak, Allohning kuni ko'p bitta, ikkita, uchta yo'q bo'lib boraversa, o'zimizda yo'q hislatlarni sekin-sekin tushunib, shuni o'zimizga joriy qilib, o'zimizda o'sha sifatlanib bizni ajralmas bir nima vasfimizga aylanib qolishiga urinaversak, juda katta ish bo'ladi. Ko'p yomonliklardan qutulib, juda katta yaxshiliklarga erishamiz. Husnul xulqli bo'lsak, haligindek namoz o'qib, roza tutganlar erishadigan darajalarga, qurbatlarga, boshqa holatlarga erishishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu narsalarni o'zimiz tushunamiz, oila a'zolarimizga tushuntirib, bolalarimizni tarbiyasida ham mana shularga e'tibor berib boraversak, inshaalloh go'zal axloqlarimiz ko'payib boradi, yomon axloqlardan qutulib boramiz. Hammamiz bir-birimizdan do'st, yor, birodar, haligi ko'ngil xiraliklardan chetda bo'lib yashab borishimizga Alloh taoloning o'zi yordam beradi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni barchalarimizni husnul xulqli bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Yomon axloqlarimizdan qutulishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Hech birimizda birorta yomon axloq qolmasligini Alloh taoloning o'zi ta'minlasin. Go'zal xulqimiz bilan xulqlanib, yori do'st birodarlarimiz bilan, hamjamiyatlarimiz bilan axloqli muomalalarda bo'lib, ajr savoblarini ko'plab olib, Alloh taologa qurbat hosil qilib borishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika.